bilamiz ki, bugungi kunda prezidentimiz tomonidan O'zbekiston yoshlari uchun juda ham ko'p imkoniyatlar yaratilgan. Mana shunday imkoniyatlardan o'z o'rinda foydalanib, maqsadga erishayotgan yoshlar ham talaygina. Mana shunday o'quvchilardan biri maktabimizning 11-sinf o'quvchisi Chiliyeva Munavvaradir. U o'z oldiga tibbiyot oliygohiga kirishni maqsad qilib qo'ygan. Joriy yilda u xalqaro sertifikat hamda bir qator fanlardan milliy sertifikatlarga ham ega bo'ldi. Muddatdan oldin talaba bo'lishga erishdi. Munavvaraning bunday yutuqlarga erishida ota-onasi hamda ustozlarining xizmati juda ham beqiyos. Bu qizimiz maktabda o'zining bilimi, iste'dodi, izlanuvchanligi bilan tengdoshlar orasidan ajralib turadi. Bu qizimizni yutuqlarga erishida maktab jamoasining hamda ota-onasining, ustozlarining xizmati beqiyos. Munavvaraga kelgusi ishlariga omad tilab qolamiz. Mana shunday o'quvchilar maktabimizda, tumanimizda, viloyatimizda ko'payishini xohlaymiz. Ushbu natijalarga erishimning asosiy sababchilari ota-onam va o'qituvchilarim hisoblanishadi. Shuningdek, ularning menga bo'lgan ishonchlari va o'z ustimda tinimsiz izlanishim natijasida shu darajaga yetib turibman. Keyingi rejalarimdan biri bu O'zbekiston tibbiyotini dunyo sahnida tanitishdir. Aziz yoshlar, siz ham ilm oling, izlaning, maktabda vaqtingizni behuda sarflamang. Zero, yoshlikda olingan bilim toshga uyilgan naqsh kabidir.